Hududlarda bo'lib o'tayotgan ommaviy qabullar fuqarolarni qiynayotgan muammolarga barham berilishida samarali vosita bo'lib xizmat qilmoqda. Aholining kundalik turmush sharoitiga bog'liq masalalar prezident, xalq qabulxonalari, vazirlik va idoralar, sektorlar rahbarlarining sayyor qabullari orqali hal etilmoqda. Jonli muloqotlarda ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy va boshqa ko'plab murojaatlar bosqichma-bosqich hal qilinyapti. Mutasaddilarning Toshkent viloyatidagi o'rganishlari natijasi muxbirimiz reportajida. Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida prezident xalq qabulxonalari Toshkent viloyatining Chinoz, O'rta Chirchiq tumanlari va Ohangaron shahrida tashkil qilingan ommaviy qabullar ham ishchan ruhda o'tdi. Ochiq jonli muloqotlarda Oliy sud, Bosh prokuratura, 10ga yaqin vazirliklar, qo'mitalar va tashkilotlar rahbarlari har bir masalani murojaatchilar va hududiy mutasaddilar bilan birga muhokama qildi. Inson huquqlarini himoya qilish, qonun ustuvorligi, adolat va haqiqatni amalda qaror toptirish bu muloqotlarning ham asosiy mezoni bo'ldi. Oqqo'rg'onlik Gavhar Aliqulova davlat va jamiyat ehtiyojlari uchun olib qo'yilgan mulkiga kompensatsiya pulini to'liq ola olmay yurganidan shikoyat qilmoqda. Holbuki bu masala shu yil 24-may kuni fuqarolik ishlari bo'yicha Quyichirchiq tumanlar aro sudida ko'rilib, da'vogar foydasiga 280 million so'mdan ziyod kompensatsiya undirilishi belgilangan. Murojaatdan so'ng majburiy ijro byurosi vakillari sudning hal qiluv qarori ijrosini to'liq ta'minlashni o'z zimmasiga oldi. Sud qaror qilgandan keyin 3 oy vaqt o'tib ketdi. 3 oydan beri hal berilmayapti. O'shaning uchun ularga murojaat qilgandim. Endi hozir bular masalamizni hal qilamiz deyishdi. O'rta Chirchiq tumanidagi paxta tozalash korxonasida mehnat qilib kelayotgan 30 nafar fuqaro 3 oydan beri oylik maoshlarini ololmay yurishgan ekan. Nargiza Hakimova jamoaviy murojaatdan so'ng bu masala hal qilib berilganini aytmoqda. Ish haqi bo'yicha viloyat prokuraturasiga murojaat qilgan edik. O'zlarining xodimlarini jo'natdilar. Bir kun ichida mana shu 3 oy ololmagan oylik maoshlarini olishda yordam berdilar. Katta minnatdorchilik bildiramiz. Ohangaronlik Diyora Nizomovaning Ichki ishlar vazirligi mas'ullariga arz qilishicha, ayolning tanishi nomiga kredit rasmiylashtirilgan. Kreditga Cobalt avtomashinasi olingan. Ammo kreditni ayol to'layapti-yu, tanishi mashinani bermayapti. Murojaatdan so'ng bu masala tezkor va har tomonlama batafsil tekshirildi. Natijada ayolga avtomashinasi qaytarildi. Mazkur holat yuzasidan firibgarlik fakti bo'yicha jinoyat ishi ham qo'zg'atildi. Avvalgi ommaviy qabulda Ohangaronlik Shahnoza Usmonova 26 yil avval o'ziga ajratib berilgan Ohangaron shahridagi egasiz uylardan biri haligacha rasmiylashtirib berilmaganidan arz qilgan edi. Oliy sud mas'ullari bilan muloqotdan so'ng Shahnoza Usmonova sudga yangi da'vo arizasi kiritdi. Bu masala sud tartibida qayta ko'rib chiqilib, uning mazkur uyga egalik qilish huquqi belgilandi. Sud qarori ijro etilib, ayolga mazkur xonadon xatlab berildi. O'zi va farzandlari ushbu uyga doimiy propiska qilindi. Cheksiz minnatdorchiligim bildiraman. Sababi bizdagilari qo'llab-quvvatlab kelyaptilar. Men shuna xursand bo'ldim. Hozir kadastrim ham, qarorlarim ham, uyimni orderi ham tayyor bo'ldi. Ohangaronlik Obloqul Turmatov avvalgi ommaviy qabullarda mahallada maktab yo'qligi, shu sabab yoshlar 10 kilometr masofa bosib tuman markazi Nuroboddagi maktabga borishga to'g'ri kelayotganini aytib, ko'pning masalasiga yechim so'ragan edi. Murojaatdan so'ng mazkur muammo bo'yicha mahalliy dasturlarga taklif tayyorlandi va natijada bu yil mazkur maktabning 60 o'rinli yangi filiali bunyod etildi. Bu bilan endi o'quvchilarning uzoqqa qatnashiga hojat qolmadi. Muassasa zarur o'quv inventarlari bilan jihozlandi. 61 yilda qurilgan maktab. Qarang, 62 yil bo'ldi. Mana o'sha zahkash, o'zi kichkina ko'rimsiz maktabida mana xalqimizga ikkita mahalla, Oqtepa va Yakatut mahallasiga yangi zamonaviy maktab qurib bitkazib berdi. Xalqimiz xursand. Qancha mehnat qilib mana shu yangi maktabni mana bizni ikkita mahallaga qurib bitkazib berdi. Sentyabrda xudo xolasa shu zamonaviy maktabda farzandlarimiz, nabiralarimiz o'qishni boshlaydi. Xuddi shunday Ohangaronning Telov mahallasida yashovchi Yulduz Qo'ldoshova ham oldingi qabullarda tikuv korxonasi tashkil etishda amaliy yordam so'ragan edi. Yaqinda unga subsidiya asosida 12 ta tikuv mashinasi olib berildi. Mahalla binosidan xona ajratildi. Tadbirkor ayol esa mahallasidagi bir qator ishsiz ayollar bandligini ta'minladi. Yuqori Chirchiq tumani Ittifoq mahallasida yashovchi Oydin Mirzaqulova Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati mas'ullariga murojaatidan so'ng tizimga ishga qabul qilingan bo'lsa, Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetini bitirgan O'rta Chirchiqlik Dilnoza Xudoyberganova tumanning 51 maktabiga boshlang'ich sinf o'qituvchisi vazifasida ish boshladi. Gaz ta'minoti bo'yicha ish izlab kelgandim, viloyat gaz ta'minot xodimlariga uchrashdim, yordam beradigan bo'ldi. Hozir o'zlari keling, nima muammoingiz bor deb oldimizdan chiqib
zıtınla yaptı, işte yaptı, yerden biri yaptı, vakti kesi cahide kalbolu yaptı. Kilip, müracaatımda ettim ve müracaatım kalbolu iş bilen temillendim. Mesela bana kalboldu, rahmet şimdi açık aydınlık halkı bulan bunu avukat bulu yaptı, rahmet şimdi çalık şaraitle yarattı bir gelerinde. Bakuçusunu yokatken Orta Çırçıklık Dilfuzov Kunisbayeva'nın Halk Ta'limi Vazirligi mas'ullariga murojaatidan so'ng ayolning ikki farzandi bepul o'quv kitoblari va maktab formasi bilan ta'minlanadigan bo'ldi. Xuddi shunday murojaatlar asosida Yuqori Chirchiqlik Gulorom Nurmatova, Angrenlik Maftuna Ismoilova singari bir qator ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollarga farzandlarini bepul davolatish uchun imtiyozli yo'llanmalar ajratildi. Umida Sotivoldiyevaga esa yurak xastaligini davolatishga amaliy yordam ko'rsatilishi belgilangan bo'lsa, Ohangaronlik og'ir ijtimoiy ahvoldagi Dilbahor Qarshiboyeva oldingi qabuldagi murojaatidan so'ng yaqinda yurak xastaligi bo'yicha bepul davolanib chiqdi. Sog'lig'i yaxshilandi. Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida tuzilgan respublika ishchi guruhining Toshkent viloyati, Chinoz, O'rta Chirchiq tumanlari va Ohangaron shahridagi ommaviy qabullarda 803 ta masala ko'rib chiqildi. Ularning 187 tasi joyida hal qilingan bo'lsa, 182 nafar murojaatchiga huquqiy maslahat va tushuntirish berildi. 434 ta murojaat bo'yicha aniq muddat va mas'ullar belgilanib, nazoratga olindi. Bu kabi ochiq jonli muloqotlar Toshkent shahrida ham tashkil etildi. Tafsilotlar haqida kelgusi dasturlarimizda batafsil hikoya qilamiz.